Qancha beryapsiz? 5000. Sen aka, benzin 10,5 ming bo'libdi. Siz gazda ekansiz u. Benzin bilan qizdiraman, olib kelibdilar mani. Xo'p, nechi bo'ldi desam, 10 000 qilib beraman, aka. Bitta sizga cho'p borib qo'yaman, aka. Xo'p, 8000 berasan, mayli aka, chig'ing deydi. Shu chig'ing degandan bilib qoldim. Qashqadaryoni bolasi ekan. Sekin chiqdimda. Qashqadaryodanmisiz desam, ha, Chiroqchidanman aka deydi. Bilib qoldingiz, bilib qoldim dedim. Ko'rinishimdan toshkentlikka o'xshamayapmanmi deydi. E, Toshobullikka ham o'xshamayapsiz dedi. Men toshkentcha gapiryapsiz desam, toshkentcha gapirsam zo'r pul beryapti-da aka deydi. Подписаться qilib qo'ying, kunda siz bilan, joyingiz sog' bo'lsin.